Sizlar bilan men Blokfi bo'laman, do'stlar. Bizni qamoqxonaga jinoyat qilganimiz uchun qamab ketishdi. Lekin biz bu yerda umrbod qolish niyatimiz yo'q. Shuning uchun biz bu yerni kovlab qochamiz. Qanday yaxshi insonmiz, qani olg'a. Ko'laymiz. Men bilan birga Bunyod Qo'tiqichima, har doim taniysizlar, tanigansizlar, bilgansizlar. Ye, eshikni yop! Yop! Ay, ya, yo'q. Ey, sal qol. Hamma narsa o'zi. Ya, nima bu, nima ular? Ye? Ye, Qodirali aka, qamoqxonadan qochsang bo'ladimi? Братан, juda bakkanchi nimalar bor. Братан bilan. Ya, bo'lmaga sotarkan tirik qalay мусор bo'ladi. Eshikni olib qo'yamiz. Va bu narsa. To'rttaga beraman hali sizga. To'rtta bo'lmagan ko'timizdan topamizmi? Yomon to'rtta bo'lmagan bor ekan. Ketdik. Qayoqqa? Och, och. Ochamiz. Sen qarab tur, men kazlayman. E, mana yerdan otam kampir yo'qolib qoldi shu yerda ekan, mana. Ay, Ha, otam kampir yo'qolib qoldi. Voy, men o'rdakcham yo'qolib qo'ydim. Na, topib oldim, ko'rasan-ku. Ye, bu yerda ip narsalar. Qarab tur seni, molga o'xshamay, men oldimga kelavermay. Voy, nima to'poqqan bilsang edi. Ih, Ye. yo'q. Yopildi. Svet o'chdi bir ratdan-lu. Братан, biz uxlayapmiz-ku, nima bizni bezovta qilaverasiz, брат? Siz bilan kelishamiz, брат. Pashosiz. Xo'p. Nima, mana nima? Nima-chi? Voy, sen itarib ket. Ay, meni urishdi. Xo'p, do'stlar, menga nima tusharkan? Menga sandiqchi. Nima qilaman? Dinamik bilan bersang. Nima qilaman men buni? Ya men yeyman men bu narsani. Voy, молодец. Va kiringlar. Молодец. Братан, biz ichkaridamiz, nima kelaverasiz, kelaverasiz, kelaverasiz. Ana. Bu nima qiladi? Mana nima buni? Qilaymiz. Va bizda katta lapetka bor. Xo'p. E, bir yoqqa boryapmiz, boryapmiz. Ketdik-chi. Qani. Брат, bir minut qistab qolibdi. Shunday, ha. Voy, bu yerda kachka og'amiz bor ekan. O, bizga zo'r narsalar sotdi-ku. Bizga bo'lmaganlar berdi. Gala ko'timizni artamiz mazza qilib. Ketdi. E, bu yerda go'sht narsalar. Og'a, bakkanchi nima bor sizni? Go'sht beradi. Pashshalik. Go'sht. Ha, men qornim to'q, ey. Xo'p, qani. Va men yoshligimda o'rtacha bo'lmoqchi o'zi deb hazillashaman. Chaqmog'ing yo'qmi? Ovqat yo'q, to'ladi ekan. Bilmaysan-da. E, koptok. Kecha koptok yo'qolib qoldi, o'sha to'polgan. Xo'p, qamoqxonachilar xohlagancha gaplashadi. Menga go'sht berishdi. Vau, menda go'sht bor. Yeb qo'yamiz. Go, ketdi. Tosh ham chiqdi, boshqasi balo ham chiqdi. Qayoqqa sal enliroq qilinglar, bolalar, enliroq. Gapla sen-a? Ya, eshikni yopinglar, kelib qolsa tara qiladi bizni. Xo'p, mana ketyapmiz. E, men tunneldan qaqqazib ketyapman. Qanaqa tunnel? Hamma yerda tunnel bor ekan, qaqqazib ketyapman. Voy, hojatxona ekan. Ha, hozir bir minut. E, nima bu yopilmaydi bu? Qani. Vau, nima bu? Lekin paysachi o'g'limizni ko'rib qolsa dangal itaradi. Братан, ovqat bormi? Bo'q bor. Balo bormi? E, bu yerga narvon kerak, e. Qochishimiz uchun. Voy, biz. Yani yerda narvon bor ekan. Bu Vau. Ya, kechqurun tushdi. Chop. Qaytamiz. Ketdik. Tez. Itaradi. Ushlamasa itaradi lekin. Itara qiladi. Keling, tez. Chiqish kerak. Yura qo'y. Mana chiqdim. Biz yaxshimiz. Biz yaxshimiz. Sizdan havo yashitdi. Qanday, брат, basharazga oyog'im. Biroq qisqa qolib o'tib ketaylik. Uxlang. Nima, ikki kishiga bitta yotoqmi? Nima bola bu yerda? Ikki kishiga bitta yotoq? Nima? Qanday uxlaymiz hozir? Men uxlasam, men uxlasam. Ye, do'stlar, yerga tushavergan sari chiqish yo'li chiqarkan. Biz bu yerda oxirigacha qolmaymiz. Eshik olib qo'yaylikchi. Брат bo'lib qolmasin. Ye! Bas do'stlar, 3 2 1 deyman, свет yona 3 2 1. Qani go, свет yon. Ana aytdim-ku, men bilaman-da men. Men buloqman-da, men buloq. To'xtada. Hali biz eng boshida ekanmiz. Politsiyachi nomiga bo'lsa nima qilar ekan? Talat. Politsiyachi gazetani izlab o'qib zerikib ketdi. Narsalar sotilyapti. Jam qolib ketdi. Men to'lib qolibdi do'stlar. Sakrab chiqib ketishimiz kerak. Sotishimiz kerak. Yaxshi dinamiting ber, avval. Senga Ovqat bering. Xotdog yeysanmi xotdog? Bo'q yeyman. Baloni ye, baloni. Va ovqat qaysi sotyapti? Dinamit pishirib yeymanmi? Xotdog. Bolalar hojatxonaga borib kelsa bo'larkan, ya? Ovqatlanish vaqti ekan. Ketdik, ovqatlanib kelaylik. Voy, bir tekin ovqat berasizlarmi? Yana. Men chips yeyman. Voy, mazza yana bitta bering. Bir Boshqa berilmaydimi? Papka bilan basharangiz olsam. Musor aka to'g'risini aytsam bo'ldi. Uyga qaytish kerak, bolalar. Senlar yaxshisi, Bir tasini bizga Xo'p, eshikni yopamiz. Eshik yopiladi va biz to'lash davom etamiz. Ko'p bo'lsa itiladi lekin. Danga. Bu men bolg'a topdim. Voy, men tish pastam yo'qotib qo'ydim kechagina. Do'stlar, o'ng tomonda chekkan ko'rsang, U deb yozib qo'ygan joy biz turgan joy. Va. Ay, tishim yo'q bu politsiya. Turib og'ziga urib o'ldirib qo'ysin. Ovqating yo'q bo'lsa, kavlamaysan ekan. Yo'q, o'lmabdi. Tushib ketdim. Kelet. Yo'q. Ichiga tushdi men. Ustini yopib qo'yaman. Qani nima bo'lar ekan? Yopdingmi? Ha, yopdim. Go. Do'stlar, sandiqdan zo'r narsa chiqadi. Ochib ko'rsalaring. Men qornim och qolib ketdi, dangalak debman. Menga bir lab etganmi? Ya, nasib. Bizdan oldinga qolganlar shunga o'tib ketganligini suyaklariga chiqyapti. Bo'l, day. Shuni ovqat sotib olib kel. Bir retdan bo'lmaganlarga oyog'im maza ko'timizni artamiz. Very good. Plastik karta nima qilaman? Kapkir nima qilaman men? Kim ovqat beryapti bizga? Ano, mana, buni burchakdagi soqol soy. Bunimi? Ha. U o'zini po'qidan bu qamoqxonada bo'lsa o'zini po'qidan ovqat tayyorlab bermayaptimi bu? Ha? Lofi nima deb o'ylaysan? Men toshni qolib oldim, qanday bunday? Lofi nima deb o'ylaysan? Bursa men kavlayman, davay. Va, ko'ylargacha tushib ketdim. Yopinglar tepani. Mana endi bunisi beradi ekan. Yopinglar tez-tez. Ya ovqatlashma, ovqat ichaman. Ovqatlanish. Bugun Ustoz. berasan. Bitta onam bo'ldimi? Boshqa hech biri bermaysanmi? Qani. Qani nima bera? Qorni ochib ketdi-ku. Olma bersang, bo'g'ingni bersang ham roziman. Qani nima bersin? Banan ber. Nima? 3 ta ekan mayli. Yaxshi, qorin to'yg'izdi, yana ber. Qorin to'yma, ey, o'ylayveradigan basharalaring oyog'im bilasan. Ya, men burgerim bor, burger sotib. Xo'p, qani biz ham ko'rlayot. Men bildim, bu yerdan aslan olib mana shu qizga opaga sotamiz, bildim. Opa, voy, hali o'g'il bolami? Qiz bolami? Ha. Voy, mana o'g'il bola emasmi? Bu yerda baliqlarni men cho'ta opaga sotib. Sal kattaroq kerak-da bunaqa joylarni. Opaga narsa sotib kelaydi. O, o'nta nimaga berdi? Men charchab qoldim. Chakal. Sen qarab tur, ey. Men kavlayapman, ko'rib tursan. Sen to'shdi. Yo'q, yo'q, yo'q. Yopdim. Rad biz shuncha qilganmiz, o'g'il, man kelaverish, kelaverish. Ya, Abdus urib o'ldirib qo'yaman, hozir xuyat qilavermang menga. Men o'zi shunaqa jinni odamman, ne az osondan o'sha uni o'taman-da xo'p qilaman, his qilmay qolasiz. Og'a, unaqa xuyat qilavermang. Unaqa xuyat qilavermang, og'a. Bitta turaman, oqib qolasiz. Ishoning joyisida. Qara, men kirib ketaman, yopasan ustini. Ulan, Ketdi. Ustini yop. Bo'ldi, yopildi. Bu gilar hech tushib ketmaymikan, ya pastga do'stlar? Past chuqur bo'lsa, buni sakrasak nima bo'ladi? Tushib ketsa kerak. Bu yerda bolta topib olamiz. Ovqat kerak ekan. Xo'p, do'stlar, menda qancha narsa bor? Ha, bir kam ekan ancha. Do'stlar, men o'ynayapman. Va so'tyamiz. Bir ratdan bitta aylanib kelaylik, ha. Hali opamidi shundan? Qaytadi ekan, ha. Chindan ham bu opa ekan, do'stlar. Endi bildingmi? Xo'p, qaysi ovqat bersin? Qani nima bersin? Ya, musur bersin. Qani nima bersin? Musur. Nima bu? Va chips. Yerdagi qanday bo'lib? Baliqchi suyak bo'ladi. Shu narsani bilsam, menga boshqasi berdi, talishi. Senga senda qanaqa hali? Yo, menda hali oddiy. Men nechta bo'lmagan? Hali 15 ta. Opaga narsa sotib kelaydi. 5 tasini sotib. Opa, rahmat, o'zingizga berganingiz uchun, bitta qo'shib berganingiz uchun katta rahmat. Ana, ketib qolyapti-ku. Ya, sen chipsing ma'lum. Ketdik, o'g'irlanish vaqti. Yoki Ovqatlanish. Opani Yana olmaman. Nima qilaman men olmani? Hamma jeb qo'yamiz. Vah, qorin to'ydi. Men ketdim. Men kavlab turaman. Aldaysan. Bunisida men tushaman pastga. Xuddi o'zim ustimni o'zim yopsam bo'lmaydimi? Niye bo'lmay ekan? Bu yopsam bo'lar ekan. Va do'stlar, bir qayt tushadi. Voy, sir. Kattar turinglar, bolalar. Ikki turqim joy bo'lib ketdi-ku. Sal kattar tur. Nima qilyapman deb o'ylayapsizlar hozircha. Do'stlar, sandiqni ochamiz. Bizga ovqat yo bir narsa berish kerak. Men narsa to'lib, opaga narsani sotib kelaydi. Ovqat nima qilaman hozir? Chindan lekin Cho'p. Qaysi biringiz shunga sotasiz? O, молодец, rahmat. Katta rahmat opa. Yo, men tepam yog'ib tursin. Men bunisida men kavlayman. Kechqurun bilan kavlab chiqamiz. Yana sen orqaga ketyapsan. Boryapman. Bilaki. Katta desang o'lasan, ey. Charchadim men. Tepaga chiqaversan. Yo'q, men ovqatim bor. Ye. Yana hot-dog. Maza birinchi go'shtni yeymiz. Qizil bo'lib qolamiz. Bunga shunaqa to'yimli narsada. Do'stlar, yana bir marta ocham. Ovqat bersang ham ber, nima bersang ham ber, roziman. Voy, молодец, yaxshi. Menga sandiq, ikkita sandig'im bo'ldi. Yana qaysini topmay bari ishlatib yuribman. Kalit topdim. Voy, молодец. Ey, Naski bor ekan, sasiq nas. Chig'i. U sukut. Bo'l, chiqamiz. Yema, do'stlar, tiqilib qolib ketdimmi deyman. Yema, tiqilib qolib ketdim. Ke, ovqat ber. Qonim o'rgiday och qolib ketdi. Men do'stlar tiqilib Bumagaga sen pulni qo'ymay nima kerak? Shu yerdan bumaga sotaman, bumagani nima qiladi? Sal kattarlashtirib tushirish kerakmi deymanmi yerni? Nimaga? O'z zo'rg'a chiqdim, Do'stlar, chiqqanim uchun obuna va like, do'stlar, like. Sen chiqish bilmaysan. Oddiy narsalardan chiqib ketsang bo'ladi. Qanday? Ekranni bosasan, F degan tugmaga. Ye, he. Yana ovqat olib kelay. Yugur. Ovqatlarni yeysan chiqibdi. Ovqat sotyaptimi? Albatta. Bo'ldi, bilmadilar. Men buni erkak deb o'ylagan. Och, eshikni och. Kachkamga men narsa sotib olay. Sen deb blok, sen deb menga ovqat bermadi. Qanday vahshiy insonman. Vahshiy insonman, sen deb bo'lmadi. Ovqatsiz qolib ketdi. Xo'p do'stlar, bu yerda videoni biz to'xtatamiz do'stlar. Agar sizlarga boshqa yana video qiziq bo'lgan bo'lsa, ikkinchi qismini chiqarish uchun sizlardan 20 ta like do'stlar.